O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Hozirgi kunda harakatlanish xavfsizligini ta'minlash dolzarb masalalardan biri. Bu borada Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ham bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Kuni kecha Chirchiq shahrida yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga qarashli fuqarolarga xizmat ko'rsatuvchi ma'muriy binosi foydalanishga topshirildi. Unda soha xodimlari va aholi uchun yaratilgan sharoit va imkoniyatlar haqida navbatdagi reportajimizda tanishasiz. Chirchiq shahri Toshkent viloyatining aholi zich joylashgan hududlaridan biri hisoblanadi. Kuni kecha fuqarolarning uzog'ini yaqin, mushkulini oson qilish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga qarashli ma'muriy bino qurib foydalanishga topshirildi. Barcha sharoitlarni o'zida jamlagan 2 qavatli zamonaviy inshootda tizim vakillarining samarali faoliyat ko'rsatishlari uchun barcha qulayliklar mavjud. Ichki ishlar tizimini isloq qilish, malakali kadrlarni tayyorlash, yetarlicha shart-sharoitlar yaratish hamda moddiy texnika bazasini mustahkamlash fuqarolar murojaatlarini o'z vaqtida hal qilishga zamin yaratayapti. So'nggi yillarda yurtimizdagi barcha davlat idoralarida raqamli texnologiyalarni joriy etish bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Shu jumladan yo'l harakati xavfsizligi xizmatida ham aholiga davlat xizmatlarini ko'rsatish, harakat boshqaruvining avtomatlashtirilgan tizimini joriy etishga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Xususan, muhtaram prezidentimizning topshiriqlariga asosan 2022-yilning 5-sentyabr kunida yo'l harakati xavfsizligi xizmatining yagona avtomatlashtirilgan axborot tizimi joriy etildi. Mazkur yagona tizim 35 dan ortiq modullardan iborat bo'lib, hozirgi paytda mazkur modullarning 14 tasi amaliyotga to'liq joriy etildi. Yagona tizimning asosiy 4 ta moduli bu tirkak modullar hisoblanib, mazkur 4 ta modullardagi barcha ma'lumotlar qolgan modullar bilan chambarchas holda faoliyat yuritadi. Hozirgi paytga kelib, mazkur tizimda 31 ta vazirlik idoralari bilan 84 ta usullarda integratsiyalari amalga oshirilgan. Shu bilan bir qatorda joriy yilning yakuniga qadar yana qariyb 25 ga yaqin modullarni amaliyotga joriy etish rejalashtirilgan. Mazkur tizim mikroservis strukturasi asosida yaratilgan bo'lib, ma'lumotlardan bir vaqtning o'zida barcha modullardan foydalanish imkonini beradi. Mazkur tizim yaratilishi bilan bir qatorda xalqqa onlayn xizmatlarni ko'rsatish imkoniyati yaratiladi. Bu esa aholiga qulayliklar yaratib, ularning vaqtlari tejaladi. Shu bilan bir qatorda yagona tizimda yo'l harakati xavfsizligi xizmatining barcha sohalarida aniq tahlillar, hisobotlar olish imkoniyati yaratiladi. Hammamizga ma'lumki, aniq hisobotlar, aniq tahlillar bor joyda kelgusidagi chora-tadbirlar, aniq mexanizmlar belgilab olinadi. Ushbu ma'muriy binoimizda yo'l harakati xavfsizligi xizmati bilan bog'liq bir necha xizmatlar ko'rsatiladi. Hozirgi kunda ushbu binoda fuqarolarimiz uchun haydovchilik guvohnomalarini berish, ularni almashtirish, shuningdek transport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish va ularga davlat raqam belgilarini berish bilan xizmat ko'rsatiladi. Bundan tashqari ushbu binoda Chirchiq shahrida xizmat ko'rsatuvchi yo'l patrul xizmati inspektorlari ham faoliyati tashkil etilgan. Ya'ni bunda haydovchilarimiz belgilangan jarimalarga oydinlik kiritishi va ularni to'lashi ham ushbu binoda amalga oshiriladi. Bundan tashqari yo'l patrul xizmati inspektorlarimiz tomonidan rasmiylashtirilgan yo'l transport hodisalari ham ushbu binoda surishtiruv ishlari amalga oshiriladi. Davlat xizmatlarini ko'rsatishni qulay taraflardan hozirgi paytda joriy etilgan yana bir tizim ro'yxatlash bo'limlarida joriy etilgan onlayn ro'yxatlash tizimi bo'lib, mazkur ro'yxatlash tizimi hech kimga sir emaski, ilgari navbatlarni ketma-ketligi, korrupsion holatlar, fuqarolarning haqli e'tirozlariga sabab bo'lgan edi. Biroq hozirgi paytda yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan Toshkent shahrining Mirobod, Chilonzor, Yunusobod hamda Surxondaryo viloyatining Termiz shaharlarida onlayn ro'yxatga olish tizimi joriy etildi. Mazkur tizim kuni kecha Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida ham joriy etildi. Mazkur tizimning afzallik tomoni shundaki, ilgari ro'yxatlash bo'limlarida 8 bosqichli ro'yxatga olish harakatlari amalga oshirilgan bo'lsa, hozirgi paytda 3 bosqichda qisqa vaqt ichida ro'yxatlashni amalga oshirish imkoniyati yaratildi. Bu bilan biz yuqorida aytib o'tganimizdek, xalqimizni, fuqarolarimizni, haydovchilarimizni qimmatli vaqtlarini tejab qolishga erishdik.
Hozirgi kunda fuqarolarimiz uchun bu binoda barcha qulayliklar mavjud. Binoga kelgan fuqaro birinchi navbatda axborot ma'lumot markaziga kelib, o'ziga kerakli ma'lumotni oladi, ya'ni qaysi joyga borsa, o'zini qaysi ishi bitishi bo'yicha ma'lumotga ega bo'ladi. Shundan so'ng fuqaroimiz tegishli xizmat ko'rsatiladi va navbat orqali YPX inspektorlariga uchrashadi va o'ziga kerak haydovchilik guvohnomasini almashtirishmi, davlat raqami belgilarini olishmi, qaysi xizmat kerak bo'lsa, o'sha xizmat amalga oshirib beriladi. Ushbu binoyimizda yana fuqarolar uchun qulaylik yaratish maqsadida elektron navbatlar va auksion raqamlarini olish uchun tablolar va bundan tashqari farzandlari bilan tashrif buyurgan fuqarolarimiz uchun farzandlari alohida o'ynaydigan maxsus joy, shundan tashqari yo'l harakati xavfsizligi tizimi bilan tarixi bilan qiziquvchi fuqarolarimiz uchun esa muzey tashkil etilgan. Ushbu binoyimizda Vazirlar Mahkamasining 2022-yildagi 212-sonli qaror talablari asosida tashkil etilgan o'rta va o'rta maxsus ta'lim muassasasi bilan hamkorlik qilish guruh katta inspektori uchun maxsus xona ajratilgan. Ushbu xonada bolalar ishtirokida yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida, ya'ni hamkor tashkilotlar bilan birgalikda bolalar o'rtasida targ'ibot va tashviqot ishlari amalga oshiriladi. Shuni ham unutmaslik kerakki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yildagi 316-sonli qaror talablari asosida ushbu xona jihozlangan. Bu kabi ya'ni jihozlangan xonamiz Toshkent viloyati hududida 220 ta maktablarda hozirgi kunda mavjud. 2026 yilga qadar umummilliy dastur asosida barcha Toshkent viloyatida maktablar shu tartibda jihozlanadi. Ushbu xonamizda yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostida targ'ibot tashviqot ishlari doimiy ravishda olib boriladi. Biz Nisoli maktabda tashkil etilgan yosh targ'ibotchilar klubi sardorlarimiz va bizning maqsadimiz o'zimizdan kichik yoshdagi o'quvchilarga yo'l harakati qoidalarini o'rgatamiz va ularni maktabga kelib ketishda xavfsiz harakatlanishiga ko'maklashamiz. Shuningdek, ularga chorrahalarda harakatlanish, qatnov qismini kesib o'tish kabi birlamchi ko'nikmalarni berib boramiz. Biz maktabimizda turli xil viktorinalar o'tkazamiz. Ular eng namunali yo'lovchi, yo'l harakati qoidalari bilimdoni va 4 bosqichdan iborat bo'lgan yashil chiroq musobaqasidir. Bu musobaqalarni o'tkazishning asosiy maqsadimiz eng avvalo o'quvchilar o'rtasida yo'l harakati qoidalarini keng targ'ib qilish va bolalar o'rtasida yo'l transport hodisalarini oldini olishdan iborat. Ushbu sinfxonasida barcha shart-sharoitlar, to'la jihozlar mavjud. Masalan, ko'rib turganimizdek, mana bu plakatlarda devordagi piyodalarimiz, yo'lovchilarimiz va velosipedchilarimiz uchun yozilgan maxsus qoidalar orqali biz ham o'rganishimiz, ham o'rgatishimiz mumkin. Ushbu xonani jihozlariga e'tibor beradigan bo'lsak, alohida shahar maketi va piyoda, yo'lovchi va velosipedchilar uchun qo'llanmalar, svetofor va shuningdek yo'l belgilari bilan jihozlangan. Ushbu, ya'ni jihozlarni o'rnatishdan maqsad bolalarimizda yoshligidan yo'l harakati qoidalari bo'yicha ko'nikma hosil bo'lishini va shakllantirilishini va kelajakda intizomli harakat ishtirokchisi sifatida tarbiyalanish uchun maqsad qilgan biz. Darslarni yanada ta'sirchanlik xususiyatini oshirish maqsadida biz yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan tayyorlangan videoroliklarni ularga qo'yib beramiz. Bu videoroliklarda biz bolalar o'rtasida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini ko'rsatib beramiz. Bolalar bundan xulosa chiqargan holda yo'lda to'g'ri harakatlanish kerakligini tushunib yetishadi. Va ushbu binoda yana hamma barcha o'quvchilar, barcha maktablardan o'quvchilar kelib, ular bilan har xil seminarlar, viktorinalar, qiziqarli o'yinlar o'tkazamiz va buning uchun barcha sharoitlar mavjud. Ushbu binoyimizni jihozlash jarayonida, ya'ni yo'l patrul xizmati inspektorlarini o'quv mashg'ulotlarini o'tkazish uchun alohida xona tashkil etildi. Ushbu xonada yo'l patrul xizmati inspektorlari qaror, farmonlar bilan bir qatorda, ya'ni yo'l transport hodisalarini rasmiylashtirish, bundan tashqari o'quv mashg'ulotlarini o'tkazish uchun barcha qulayliklar mavjud. Bundan tashqari yo'l patrul xizmati inspektorlari o'zini, ya'ni tartibga solish ishoralari, chorrahada tartibga solish ishoralarini amalga oshirish uchun alohida joy mavjud bo'lib, ya'ni dastlab, ya'ni yo'l patrul xizmati inspektorligiga qabul qilgan inspektorlarimiz ushbu joyda mashg'ulot o'tkazib, chorrahada qanday harakatlanish kerakligi, chorrahada qanday harakatni amalga oshirish kerakligini bilib oladi. Ushbu o'quv xonasida yo'l patrul xizmati inspektorlari belgilangan qaror, farmon, bundan tashqari Ichki ishlar vazirligi tomonidan qabul qilingan buyruqlarni o'zlashtirishadi va bu o'zlashtirilgan bilimlari natijasida ko'chada, ya'ni yo'l patrul xizmati inspektorlari samarali xizmat tashkil etishadi. Bugun hayotimizning turli jabhalariga kirib kelayotgan yangiliklar, o'zgarishlar, axborot kommunikatsiya texnologiyalari davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatida muayyan o'zgarishlarni taqozo etmoqda.
yo'l harakati xavfsizligi xizmatida raqamlashtirish yo'nalishida yana bir katta qilinayotgan ishlardan biri yo'llarda yuzaga kelayotgan tirbandliklarni oldini olish hamda yo'llarni o'tkazuvchanlik qobiliyatini oshirish maqsadida Chirchiq shahrining Alisher Navoiy ko'chasidagi 3ta chorrahada intellektual transport tizimi joriy etildi. Tizimning asosiy vazifalari bu chorrahalarda harakatlanayotgan transport vositalari oqimini maxsus qurilmalar orqali avtomatlashtirilgan tarzda hisoblab, svetoforning yonish vaqtini sun'iy intellekt yordamida doimiy o'zgarib borishiga erishiladi. Mazkur tizimning amaliyotga joriy etish orqali chorrahalarda tirbandliklarni 30% ga kamaytirishga hamda chorrahaning o'tkazuvchanlik qobiliyati esa 40% ga oshishiga erishildi. Kelgusida mazkur tizimni respublikaning boshqa shahar, viloyat hamda tumanlarda joriy etish rejalashtirilgan.